Vaqt. O'tib ketadigan narsa. Bu vaqt shunday narsaki, hammamizda bor. Lekin hech qaysimiz uni qo'limizda ushlab tura olmaymiz. Musulmon odam vaqtni g'animat bilishligi kerak. Zamon o'tadi, vaqt o'tadi, alamlar tugaydi, mashaqqatlar ko'tariladi, o'lim hamma narsani yuvib yuboradi. Lekin yaxshi odamlarning qilgan savobli amallarini mukofot qoladi oxiratga. Yomon, fosiq, zolim, kofirlarning qilgan amallarini jazosi qoladi oxiratga. Dunyodagi lazzat ham o'tkinchi, mashaqqat ham. Boylik ham o'tib ketadi, kambag'allik ham tugaydi, birodarlar. Mana tarixda o'qisak, qarasangiz, ulug' insonlar o'tdi, notavon insonlar o'tdi. Boylar ham o'tdi, kambag'allar ham o'tdi. Saxiy ham, boy ham o'tdi. Ahmoqlar ham o'tdi, daho ham o'tdi. Zolim ham hayotini yashab tugatdi, mazlum ham. Hammasi tuproqda ostida yotibdi hozir.